boshli maxluq. Uzoq o'tmishda bir qirollikda Edrik ismli yosh shahzoda yashagan ekan. U ajoyib qobiliyatga ega edi. U boshqalarga ko'rinmas farishtalar, ruhlar va turli sehrli jonzotlarni ko'ra olar ekan. Hattoki hayvonlar bilan suhbatlasha olar ekan. Qirol va qirolicha ba'zida uni havo bilan gaplashib turganini ko'rib qolishar ekan va bundan xavotirlanishar edi. Qirol o'g'lining yaxshi jangchi bo'lishini juda xohlar edi, lekin afsuski bu amalga oshmayotgan edi. Edrik, nima uchun pastga tushib askarlar bilan mashq qilmayapsan? Bu zavq beradi axir. Yo'q, otajon, bilasiz-ku, men bunday narsalarni ko'p ham yoqtirmayman. Bir kuni qirol askarlarini g'arbiy tepaliklarda shug'ullanishlarini istadi. Ular tezda g'arbiy tepaliklar tomon yurishdi va u yerga yetib borishdi. Qirol askarlarini yaqindan kuzatib turar edi. Kutilmaganda u daraxtning orqasidan chiqib kelayotgan qandaydir hayvonning boshini ko'rib qoldi. Nima bu? Zoti oliylari, men o'rmonga kiraman. Qo'mondon javob berguncha qirol o'rmonga kirib ketdi. Daraxtlar yonidan o'tib, g'aroyib maxluqni topmoqchi bo'ldi. To'satdan uning qarshisida uch boshli qo'rqinchli bir maxluq paydo bo'ldi. Men ko'p mamlakatlarni zabt etganman. Seni ham mag'lub etaman. Qirolim. Askarlarni yig'ib, qo'mondon ham tezda o'rmon ichiga yugurishdi. Qirolni hamma joydan izlashdi, ammo topa olishmadi. Saroyga qaytganlarida esa bu xabardan qirolichaning yuragi esildi. Shahzoda hayratda qoldi. Qirolikdagi odamlar umidsizlikka tusha boshlashdi. Buni oldini olish uchun shahzoda Edrikka toj kiydirildi. Kunlar o'tgan sari Edrikning qiziqishi ortib borardi. Qanday qilib otamning g'oyib bo'lishi haqida hech kim bilmaydi. Men topishim shart. Gumondor, men g'arbiy tepaliklarga bormoqchiman. Nima? Nega? Otamga nima bo'lgani aniqlash uchun. Xavfsizligimiz uchun bir nechta askarlarni ham oling. Hamma hayron qarab qoldi. Yuvoshkina shahzoda g'arbiy tepaliklar tomonga o'z qo'shinini boshlab ketayotgan edi. Ular tezda manzilga yetib chodir qurishdi. Edrik kun bo'yi atrofni ko'zdan kechirdi. Nimadir topaman deb umid qildi. Ammo kechga yaqin hafsalasi pir bo'ldi. Menimcha bugun ham izlashni davom ettirish kerak. U maxluqning boshini ko'rgan edi, lekin bir zumda ko'zdan g'oyib bo'ldi. U ham otasi kabi uning ortidan yugurdi. Yugurib borarkan yo'ldan adashdi. U qayerga ketdi? Ay xudoyim, yana bir qurbon. Afsuski, u bizni eshita olmaydi, yo'qsa unga yordam berardik. Men sizlarni juda yaxshi eshityapman. Qanday qilib? Edrik ularga sehrli parilar tomonidan berilgan iqtidori haqida gapirib berdi. Xo'sh, endi menga qanday yordam bera olasiz? Parilar unga maxluq aslida qudratli jin ekanligini va agar u jinni mag'lub qilmoqchi bo'lsa, ularning yordamiga muhtoj. Mana, bu shishani ol. Uni jinga tuzoq qo'yishda ishlatasan, lekin sen uni mag'lub qiyofasidan chiqishini kutishing kerak. Edrik parilarga rahmat aytib, mag'lubni izlashga ketdi. Yo'lda uni kutib turgan mag'lubga duch keldi. U Edrikka otildi, lekin Edrik chaqqonlik bilan hujumdan saqlanib qoldi. Jin maxluq qiyofasida o'z kuchini batamom ishlata olmas va tezda asl qiyofasiga qaytdi. Sen kuchsiz odamcha, men bilan jang qilmoqchimisan? Hozir senga ko'rsataman. Imkoniyatidan foydalanib qolgan Edrik shishani ochib, uni jinga qarab otdi. Yo'q. Bir zumda jin o'zini kichik sehrli shishaga qamalganini ko'rdi.
meni chiqarib yubor. Otam qayerdaligini ayt, yo'qsa bu yerda umrbod qamalib yotasan. Ammo jin gapirishdan bosh tortdi. Keyin esa Edrik shishani xonasida saqlash uchun o'zi bilan saroyga olib ketdi. Bir kuni Edrik yo'qligida xonaga xizmatkor qiz kirdi. Jin bundan foydalanib, yovuzlik qilmoqchi bo'ldi. Hey, bechora ayol. Voy, kim? Kim bor bu yerda? Ning qirolingiz la'natlangan. Qirolingiz sirli tarzda g'oyib bo'ldi. Urushlarga qiziqmaydigan yangi qirolingiz esa yaqinda ulkan qo'shini bilan tepalikka hujum qilib, u yerni bosib oldi. Hali mendan shubhalanasanmi? Qirolingiz la'natlangan. Xizmatkor qiz bu ko'rinmas ovozdan dahshatga tushdi va qo'rqib xonadan yugurib chiqdi. Shundan so'ng tezda yosh qirolga qarshi mishmishlar butun qirollikka yoyildi. Edrik beparvo edi, ammo qirolicha atrofdagi g'alati qarashlarni sezdi. Agar la'natlangan bo'lsak-chi? Bizga boshqa qirol kerak. Voy xudoyim, Edrikni himoya qilishim kerak. Qirolicha o'zini kasalga solib, o'g'lini chaqirishlarini so'radi. Onajon, tinchlikmi? O'g'lim, men noma'lum dard bilan kasallanganga o'xshayman. Sen shimol tomondagi o'rmonga bor. U yerda sehrli o'simliklarni o'stiradigan yolg'on ruhlar bor ekan. Faqat sen o ruhlarni ko'ra olasan. Shunday emasmi? Edrik onasini yolg'iz qoldirishdan g'amga botdi, ammo istagiga rozi bo'lib o'rmonga qarab yo'l oldi. Edrik u yerga yetib borgach, tezda ruhlarni izlashga kirishdi. O'rmon ichida qattiq chiqiriq ovozi eshitilib qoldi. Ay, jonim, juda yomon og'riyapti-ku. Edrik kim baqirdi deb yaqinroq bordi va u yerda yaralangan yo'lbarsni ko'rdi. Oh, yana bir muammo. Men senga muammo bo'lmayman. Ovozingni eshitib bu yerga keldim. Sen meni tushuna olasanmi? Edrik o'zi haqida aytib berarkan, yo'lbarsning yarasini ko'zdan kechirdi. Juda og'riyotgan bo'lsa kerak. Senga yordam beraymi? Yo'lbars shubha bilan bosh chirg'adi. So'ng Edrik yarani ehtiyotkorlik bilan bog'lab qo'ydi. Rahmat, Edrik. Juda yaxshi inson ekansan. Menga aytchi, bu yara qayerdan kelgan? Oh, bumi? Edrik unga otasi va jin bilan bo'lib o'tgan voqealarni aytib berdi. Yo'lbars birdan hayajonlanib ketdi. Bu o'sha, men qidirayotgan jin-ku. Bilasanmi, men Rubi qirolligidagi malika Rozabellaga tegishli edim. Biz qadimiy va unutilgan kitobni ochganimizda jin paydo bo'lgan. Yo'lbars faqat malikagina jinni kitobning ichiga qamashi mumkinligini va o'tgan safar jin uni sehrli minoraga qamab qo'yganini aytdi. Shuning uchun men uni uzoq vaqtdan beri izlayapman. Uni topishimiz kerak. Keyin esa yosh qirol yo'lbarsni minib o'z qiroligi tomon yo'lga chiqdi. U sekingina xonasiga kirib, jin qamalgan shishani oldi va saroydan chiqdi. Yo'lbars Edrikni malika saqlanayotgan sehrli minoraga olib bordi. Malikam! Tashvishlanma, biz uni albatta qutqaramiz. Ular minoraning og'ir eshigini ochib, alanga bilan o'ralgan xonaga kirishdi. Oh, bunda o'ta olmaymiz. Yo'q, menda bitta fikr bor. Suv ruhlari, bizga yordam beringlar. U so'zlarni tugatishi bilan uchta qudratli suv ruhlari paydo bo'lishdi. Ular alangani o'z sehrlari bilan o'chirishdi va Edrik bilan yo'lbars xonadan o'tib, boshqa eshik yoniga borishdi. Oh, yo'q. Ular xonaga qadam qo'yganda chuqur borligini ko'rishdi. Va chuqurda och sherlar kimdir bu chuqurga tushib ketishini kutib yotishardi. Shamol ruhi, seni yordamga chaqiraman. Va shu zahoti yoqimtoy ruhlar kelib, Edrik va yo'lbarsni xavfsiz tomonga olib o'tib qo'yishdi. Nihoyat qutildik. Ish qilib, malika boshqa tomonda bo'lsin. U
uchinchi eshikni ochdi va u yerda juda go'zal Malika Rosa Bella turardi. Malikam! Tigi! Wow! Bu seni ismini ekanda? Faqat Malikagina meni shunday chaqiradi. Tigi, bu odam kim? Bu qirol Edrik va jin hozir uning qo'lida. Yo'lbars bo'lgan voqealarni Malikaga aytdi. Rosa Bella bundan mamnun edi. Ajoyib! Qani endi bu yerdan ketib o'z qiroligimizga qaytaylik. Shundan so'ng birgalikda Rosa Bellaning qiroligiga borishdi va u yerdan jinni qamash uchun sehrli kitobni olishdi. Edrik sehrli shishani oldi. Qay yerdaman? Ayoq! Ha, yaramas jin, men Ruby qiroligi malikasiman. Senga kitobga qaytib, u yerda bir umr qolishingni buyuraman. Yo'q! Rosa Bella kitobni yopgach, ularning yonida paydo bo'lgan Edrikning otasini sehrdan qutqardi. Ota! Edrik. Edrik. Jin meni qandaydir qorong'u joyga qamab qo'ydi. Malika va Yo'lbars bir-birlariga qarab jilmayishdi. Shundan so'ng qirol va Edrik o'z uylariga qaytib ketishdi. Qirolicha ularni salomat ko'rib, quvonganidan yig'lab yubordi. Edrik onasini betob holida yolg'iz qoldirib ketgani uchun huzur so'radi. Men umuman kasal emas edim. Faqat qirolikda qolish sen uchun xavfli bo'lishdan qo'rqib, shu sabab seni uzoqroqqa jo'natgan edim. Qirolning qaytishidan hamma xursand bo'ldi. Zoda oliylari qaytibdilar. O'g'li Edrik ham bor. Bu nimani bildiradi? Qirol odamlarning qo'rquvini bartaraf qilish uchun bo'lib o'tgan voqealarni hammaga aytib berdi. O'g'lim hayotimni asrab qoldi. Undan shubha qilmanglar va Ruby qirolligi malikasini ham. Odamlar bu xabarni xursandchilik bilan olqishlashdi va butun qirollik rohati yashashda davom etdi. Edrik va Rosa Bella do'stlashib qolishdi va doimo Tiggi bilan birga o'ynashardi. Ey, faqat malika meni shunday atashi mumkin degandim-ku. Uzr.